Xo'p, birinchi savolni jihod xalifalik bormi degan profildan qo'l ko'taryaptilar. Shu kishiga beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taolo sizdan rozi bo'lsin. Ustoz rahmat. Inshaalloh vaqt ajrata etganingizga biz uchun. Salomat bo'ling. Ismingiz? Ismim Mahmudjon. Mahmudjon. Aha. Savolga o'tamiz. Hop. Ikkita savolim bor. Birinchi savolim shunday iboratki, bir yigit bilan biroz tortishib qoldik. Ya'ni masalan hozir benamoz bo'lib yurgan insonlar deyapti. Bir hadis sharif keltirib, payg'ambar alayhissalom kim namoz o'qimasa, ana shu inson kofir bo'ladi deyapti. Bu borada tushuncha berib o'tib ketsiz. Xo'p, bu benamoz odamning savolda o'sha qo'shimchasi shuki, keyin xalifali yo'q degandim men. O'sha Anvar qorini ma'ruzalarda unaqangi haqiqiy xalifali yo'q deganini mana shuni aytgandim. Haqiqiy xalifalik hozir yo'q desam, agarda kimda kim xalifalik yo'q desa, u ham kofir deyapti. Xo'p, endi siz bergan savolga bir, ya'ni boshqa jihatdan javob berganmiz. Aynan siz hozir o'rtada turib, siz bilan bahslashgan odamning gapini bizga yetkazyapsiz. O'sha aynan o'sha odamning o'zi, o'sha odamning toifasidagi bolalar bilan gaplashganmiz. Beynamoz odam kofirmi yoki takfir masalasi, takfir o'zi nima to'g'risida hozir yengilroq, qisqaroq o'tib ketamiz. Suhbatimizni eshitayotgan odamlar bu suhbatlar orqali, ya'ni ilm hosil qilishlari va shunga o'xshagan mavzularda ahli sunna val jamoaning mavqifini bilib qo'yishlari kerak. Benamoz odam kofirmi? Takfir. Bir odamni kofir deb e'lon qilish masalasiga borib taqaladi. Biz musulmon xalqi o'zimizni ichimizda yurgan musulmonman deyotgan odamlarni kofir deb e'lon qilishimiz, kufrga nisbat berishimiz to'g'rimi? Bu ish salafda bormidi? Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarini eshitgan u kishining vahiy olishlariga guvoh bo'lgan sahobalarda bu ish ko'ringanmidi? Ular bir-birlarini shunga o'xshagan hodisalar bilan kofir deyishganmidi? Deyishgan bo'lsa qaysi asosda, yoki değişmegen bulsa bu gapni birinci kim ro'yobga çıkardı degan savollar ilmi cevap talab qiladi. Bunun ilmi cevabı İslam ümmetinin, ahli sunna val cemaanin bil ittifak kelişip ortada takitlegen narsası şundan ibaret ki, Müslüman men deb turgan odamni bu kafir deb, ummeten kafir bu deb e'lon qilish sahobalar davrida bo'lmagan. Bunga bil ittifoq qachondan boshladi bu ish deyishganlarida, bu ishni ilk avvalo bid'at sifatida ro'yobga chiqargan toifa xavorijlar edi. Ular kofirlar bilan bo'lgan mujodalalarni yig'ishtirib qo'yib, ertayi kech faqat musulmonlarni kofir qilishlik tashvishi bilan hayot kechirgan. Hayoli, fikri, harakati, urunishi hammasi musulmonlarni kofir deyishlikka qaratilgan. O'shaning uchun ularni ahli bid'at sifatida islom tarixi birinchi bor e'lon qilganda xavorijlar ahli takfir deb e'lon qilishgan. Kofir deyishgan musulmonlarni. Bu joyda siz namozga urg'u beryapsiz. Namoz o'qimagan kofirmi? Kofir bo'lsa qanday qilamiz? Kofir demasangiz namoz o'qimayapti-yu, musulmonman deyapti, lekin kofir emas deyapsiz. Unda mana bu hadislarga nima deysiz? Deb sizga keltirilgan dalillarni menga ro'baro qilishingiz mumkin. Bunga men emas, umuman ahli sunna val jamoa ulamolarining javobi bilan javob beramiz. Jumhur ulamolar, jumhur. Jumhur deganda Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofiy aytiladi. Hozir bu masalada jumhur beynamozni
kofir demaydi. Sharti shuki namoz o'qimaslikni halol sanamasa. Men ham namoz o'qishim kerak, men noto'g'ri qilib yuribman, inshaalloh o'qiyman, gunohkorman desa kofir sanamaydi. Jumhur. Imom Ahmadda ham asl kuchli quvvatli gap shu, kofir sanamaydi. Imom Ahmaddan 2 dona qavl kelgan, u qavl Imom Ahmadning rahimahulloh mazhablarida rojih qavl emas, ya'ni kuchli suyanilgan qavl emas. Suyanilgan qavl kufr amaliga nisbat berilmaydi. Masalan, namoz o'qimagan zohoti kofir deyilmaydi uni. Nimaga? Takassulan o'qimasligi mumkin, ta'lim orqada qolib ketgan bo'lishi mumkin, boshqa sabablar bo'lishi mumkin. Bu masalaning fundamenti amal iymonning ruknidanmi, ruknidan emasmi degan savolga borib qadaladi. Masalan, bizni iymonimizni bir bo'lagimi amal yoki iymonni takammulotlaridan kamolatga yetkazuvchi unsurlardanmi amal degan savolda ahli sunna aytadiki, iymon bir mujarrat narsa, amal buni kamoloti uchun xizmat qiladigan narsa deymiz. Amal ha iymonning shobalaridan, lekin uning rukunlaridan emas deymiz. Ahli sunna shunaqa deydi. Xavorijlar nima deydi? Xavorijlar aytadiki, iymon amaldan tashkil topadi deydi. Va bunga Nabi sallallohu alayhi va sallamning Imom Ahmad rivoyat qilgan al-iman bid'un va 70 shu'batan afzaluha alla ilaha kalimatu alla ilaha illalloh adnaha amatatul ada anit-tariq al-haya'u shu'batun min al-iman hadisini keltirishadi. Havorijlar amalni iymondan, iymonning rukni deyishadi. Amal iymonning rukni. Shu tushunchadan, shu mafhumiyatdan kelib chiqib, amal qilmagan odamni kofir deb e'lon qilishadi. Namoz amal. Amal mi amal? Iymondan, ha iymondan deydi. U namoz o'qimasa nima bo'ladi? O'z-o'zidan kofir bo'ladi deydi. Va yuqoridagi dalillarni keltirishadi. Imom Muslim sahih to'plamlarida Imom Navoviyning sharhi bilan ko'rsangiz, iymonga tegishli bob bor. İmam Buxoriyning sahih to'plamlariga yozilgan Fathul Boriyning sharhi bor. Fathul Boriy degan sharh bor, Ibn Hajar Asqaloniy rahimahullohning sharhlari. Bunda iymon bobiga berilgan sharhda iymon amaldan, amal iymondanmi yo'qmi degan savolni qo'yishib javob aytishgan. Badruddin Ayniyning o'sha ya'ni Umdatul Qori degan İmam Buxoriyning sahih to'plamlariga yozgan sharhlari bor. Bular juda kuchli ahli sunna val jamoaning manbalari. Ularga e'tibor qilsangiz, ularni yaxshilab o'rgansangiz, iymon mujarrad tasdiqdan iborat ekanligi, amal zohirda iymonning takammulotlaridan ekanligi ni quvvatlashgan. Badriddin Ayni aytadilar: "Hayo iymondan deyapsiz, to'g'rimi?" deydilar. Havorij aytadi: "Ha" deydi. Agar bir inson hayosizlik qilib qo'ysa, iymoni yo'qoladimi? Desa, yo'q deydi ular ham. Nima bo'ladi? Gunohkor bo'ladi. Noto'g'ri ish qilgan bo'ladi, lekin iymonsiz bo'lib qolmaydi. Ha, shu'batun minal iymandan murod iymonni takammulotlari. Takammulot degani iymonni ziynatlaridan hisoblanadi. Hamma amallarni surishtirib borib kelsangiz, iymon aslida tasdiqdan iborat ekanligi, yuzda yuz tasdiq qalbga o'rnashligidan iboratligi, amal zohirda iymonning alomatlaridan ekanligini ko'rsatishgan. Demak, umumiy muxtasar bu. Avvalgi suhbatlarimizni eshitsangiz, bu gaplarimizni dalillarini ko'rasiz. Men ishora qilgan kitoblarni hammasida bunga urg'ular berilgan. Mutolaasi bor odam murojaat qilsin, mutolaasi bo'lmagan odam bu suhbatlarning orqadagi foniga nazar solsin. Umumiy xulosa shu. Namoz o'qimagan odam gunohkor bo'ladi. Gunohi kabira, katta gunoh qiladi. Lekin ahli sunnaning e'tiqodida katta gunoh qilish bilan birga fosiq bo'lish bilan birga mu'min holda bo'ladi musulmon. Xavorijlar inson gunoh qilgan holatida iymonli bo'la olmaydi deydi. Gunoh qilgan holatida iymonli bo'la olmaydi. Shuning uchun namoz o'qimasa kofir bo'ladi.
bir günah işi kılsa kafir boladı. Bir yaman gümanını kılsa kafir boladı. Noto'g'ri iş kılsa kafir boladı deyişe uğradı. Deliller yukarıdaki siz keltirgen, sizge keltirilgen hadisler. Ahli sünnet o hadislerge ne mi deydi dese? O hadisler kamil imanli bulalmaydı degen mananı ifade kıladı deyiladı. Mesela men teraka salata muteammiden fakat ba'a, başka bir rivayette fakat kefer. Kafir buldu. Degen manada. Bu tabi küfürden murat ne dese? Küfür nimet manası yani var. Küfür dune küfür manası var. Yok ki mu'min bilen kafir ortasındaki fark terk-i salah. Degen manadaki hadisler. Bunlar da kanday mana aytiladi dese bu hadisler ahad deyiladi. Ahad. Ahad degeni yani bir adamını kafir devarışlıkka küçü yetedigen kuvvetli delil bu. Lafzı sarahattan açık. Lekin subutu zanni. Rivayet kılıçlar sanı ayeti kerimenin sabit buluşluk sanıgı küçü yetmeydi. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim. Aynen şunga okşagan hadiselerini hikayesini kigende, mesela deylik, namazını terk kiligen adam kafir boladı degen rivayet hadislerinin küçüde muminni sibabul muslim fiskun qitaluhu kufrun degen hadisler şular cümlesiden. Mesela muminni sokish fasıklık, onu öldürüş, kafirlik, küfür degenler. Peygamber Aleyhisselam'dan hadis, sahih hadis şu. Lekin hadisinin kuvveti, ayeti kerimenin kuvvetinden üstünmez. Bu hadisler. Ayeti kerimede Allah Teala ne dedi? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve in taifetani minel mu'minine kutetelu fe aslihu beynehume. Ve in taifetan, iki taife. Minel mu'minin, mu'minlerden bulgen iki taife. İqtetelu, birbirlerini öldürüşse, uruşuşse, birbirine kılıç götürse. Ne var diyebdi Allah-u Teala? Fa aslihu beynehume. Ularını ıslah koyun diyebdi Allah-u Teala. Ularını yaraştırıp koyun diyebdi. Ve ana şu ikide birbirine kural götürgen taifelerini Allah-u Teala minel mu'minin diyebdi. Mu'minlerden sana yaptı. Allah ularını mu'min diyebdi. Demek hadis-i şerif natorumez. Hadis-i şerifinin mana bu ayetini tasdiqlovchi başka manası var. Qanaqa manası? Ular namazını terk kılsa kamil Müslüman bo'lmaydi. Müslümanga karşı kural ko'tarsa fasık bo'ladi, kafir bo'lmaydi. Qachon kafir bo'ladi? Qachon oyatdagidek yani oyatdagi manodan tashqari hadisning o'zida kelgan zohir ma'nodagi kafir bo'ladi desa mu'min. Mu'minning iymoniga qarshi urush qilsa kofir bo'ladi. Namozni tark qilgan odam qachon kofir bo'ladi? O'sha namozni o'qish shart emas bu. Bu halol o'qimasa ham bo'laveradi. Namoz bu buyruq emas desa kofir bo'ladi. Bunda bir ittifoq. Hamma birdek aytadi. Demak, kufr kalimasi iymon amallariga aloqador. Qalb amallariga aloqador. E'tiqod qilsa şu narsalarını halal sanası, haramını halal sanası kafir buladı. Kufrinin mahracını ulamalar üçte deydi. Bittesi. Haramını, yani imange, kelişige, sebep bugen narsalarını inkar kılış bilen kafir buladı. Bu birinci kaidesi. İkincisi. İstihza bilen kafir buladı. Kur'an'ını istihza kılsa, sünnetini istihza kılsa kafir buladı. Bunda ittifak var. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne dedi? Kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un la ta'tadhiru kad kefertum ba'de imanikum dedi. Allah'ın ve onun rasulünü ve Allah'ın ayetlerini ve onun rasulünü istihza kılasızlar mı? Huzur etmelerin imandan ki kafir buldunlar degen. İstihza. Yine bittesi o şey itiraf. O'zini kofirligini e'tirof qilsa kofir bo'ladi. Bundan boshqa yo'l yo'q. Namozni o'qsa kofir bo'lib qoladi degan gapni hech qanday shart shurutsiz, benamoz kofir deb bunga urg'u berish xavorijiy toifaning e'tiqod unsuri hisoblanadi. O'shandan kelib chiqqan.
qısqa da məna şu. Biz əlbəttə beynamazlıqni yaxşı əməl ekan eməsligini, namaz oxuşluq lazımlığını, beynamaz adam günahı kəbirə işləyətkənligini, ondan tavba qilish kerakligini təkidləyimiz. Lekin kafir deməyimiz onu. O müsəlman. Aynan şunu köp qaytardıq. Abu Hanifa rahimahullahga Kufədə xavariclər hücum qılgan. Xavariclərinin təbiəti şu. Xavariclər başqa kafirlərə, din düşmənlərə hücum qılmaydı. Xavariclər müsəlmanlar içidən, müsəlmanlar içidən özlərinin yəni razalat tolə ilimdən uzaq bugən şəxsi əsəbiyyə mənfaatları üçün xizmət qılıyətkən fikirlərini qollab quvvətləb verməyətkən ulamalarını özlərə düşmən sənəydi. Ularını kafir yok ki şunları yok atış gerek deydi. Kufada birinci Abu Hanife'nin üylerine bastırı barışken. Katta alın, atrafta kanca dahriler, kanca İslam düşmanlarına karşı mücadele kigen, ilim meselesi de tağdik bulgen, zabardas, allame, müştehid mutlak bulgen Abu Hanife'nin yokasına yapışken. Hanadarlarına girip yokalarına yapışken, tabakıl küfürden deyişken. Abu Hanife'ye küfürden tabi kıl deyişken. Kayıl mısınız? Ha, bugünkilerde etibar kımayın. Yani, aceplenmeyin demek ki ben. Tabi. Havaricilik. İnsanın kalbine kırıp kalsa o cüde yaman virüs. Koronavirüs hiç nersemez onu aldı de. Bu haşava virüs. Bu havaricilik virüsü kırgendenkin adamın ahvali yaman buradı. Hazreti Ali dek zatını öldürüp Allahu Akbar kıyamette ben bunu öldürgenim için acil umid kılaman deydigen bu kaladı. Abu Hanife'nin yakasına yapışıp küfürden tavba kıl deydigen bu kaladı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e barıp ittakillah diye oladigen bu kaladı. Havariciliknin yamanlığı virüsünün hatarlılığı şunda. Abu Hanife'ye geçken küfürden tavba kıl degen de o kişi küfürden tavba kıldım degenler. Keyin çıkıp ketganlar. Şunda havarisinin reisi yanında turgan maslahatçı aytadı ki bu bizni gap oyunu bilen kaçıp çıkıp ket. Çıkıp ketti degan. Qanaqa gap oyunu dese o bizni o'sha isyonimizdan tavba qildim deb kaçıp çıkıp ketti degan. Qaytib olib kel, ushlab olib kelishgan. Keyin imtihon qilishni boshlashgan. Aytishganki siz hozir deyishgan bizni amalimizdan tavba qildim deb chiqib ketdingizmi yoki rostdan ham kufrdan tavba qildim deb chiqib ketdingizmi? Bizni aldayapsiz degan. Deganda Abu Hanifa aytganlarki havorijilarning raisiga, kattasiga. Sen hozir bu gaping bilan aniq haqiqatni aytyapsanmi yoki gumon qilyapsanmi meni gapim to'g'risida deganlar. Deganlarda havorijni kattasi aytganki gumon qilyapman degan. Men shunaqa dedingiz deb gumon qilyapman deganda Abu Hanifa aytganlarki inna ba'dazzonni ism deganlar. Ya'ni ba'zi gumonlar gunoh hisoblanadi. Xavorijlarning aqidasiga ko'ra gunoh qilgan odam kofir bo'ladi. Ey sen xavorijning raisi, sen gumon qilding, gumon sababli gunohkor bo'lding. Günahkar bo'lganing sababli seni e'tiqodingga ko'ra o'zing kofir bo'lding. Endi tavba qil deganlar. Deganda astagfirullah, astagfirullah, tavba qildim degan xavorij. Keyin yana so'ragan. Aytganki, eshigini tagida degan ikkita janoza turibdi. Bittasi mast qiluvchi ichimliklar ichib, bukib shundan o'ldi. Ikkinchisi zino qildi, zinodan homilador bo'ldi va shu homiladorligini bekitish uchun o'zini osib o'ldirdi. Ikkalasining janozasi turibdi. Bularga janoza o'qish mumkinmi? Bular kofirmi, kofir emasmi degan. Maqsadi bularni qilayotgan amalining o'ta katta gunohligini ro'baroga chiqarib, ularni kofir dedirish, Abu Hanifaga o'zlarini fikrlarini aytdirish. Abu Hanifa aytganlarki, eshik tagida turgan bu ikkita ko'rsatayotgan janozanglar qaysi millatdan ular? Yahudiylardanmi deganlar? Deseler ular yok Yahudi emas deyişken. Nasraniylerden mi? Yok yok o Nasraniylerden emas deyişken. Ha o kaysi millattan degen de Müslüman millattan degen havariciler. Abu Hanife aytganlar ki özinler Müslüman milletiden deyip durupsular. Albatta Müslüman kaysi günah bilen ölse ölsün. O Müslüman
janozasi o'qiladi deganlar. Abu Hanifa rahimahullohni bu hodisalar manoqibda kelgan boshqa misollar ham ko'p. Eng katta bid'at musulmonlarni kofir sanash. Ali radhiyallohu anhu ni dastlab askarlari ichida bo'lib yurgan odamlar tahkim voqeasidan keyin Hazrat Ali'ga qarshi chiqib, "Sen kofir bo'lding. Chunki Allohning kalomini bir chekkaga otib, odamlarning hukmi bilan hukm qilding. Inil hukmu illa lillah, la hukma illa lillah" deb Hazrat Ali'ni kofir sanashgan. Hazrat Ali'ni kofir deyishgan. Birinchi bid'at. O'zlarini tushunchalari bilan aytishyapti. Va oxirida ularning natijalarini ko'rganmiz. Hazrat Ali'dan keyin İmam Hasan, İmam Husayn'lar davrlarida ham bu balo İslam ummatini boshini ancha og'ritdi. Makka'da Abdullah ibn Zubayr xalifaligida bu balo ko'pchilikni boshini og'ritdi. To Hajjoj davriga qadar. Xullas bu ish ancha cho'zildi. Keyin Ahli Sunna val Jamoa ulamolari matnlar orqali bu narsani sobit qildilar. Abu Hanifa rahimahullah Fiqhul Akbarda, Fiqhul Akbarda alohida aytadilar. Mu'min odam gunohi kabira qilsa ham mu'min holda bo'la oladi. Uning gunohi kabirasini Alloh taolo xohlasa azoblaydi, xohlasa kechirib yuboradi. Azoblasa ham mu'min odam qanaqa gunoh qilishdan qat'i nazar, ya'ni kufur, shirkdan tashqari tavba bilan o'tgan bo'lsa, yoki tavbasiz gunohi kabira bilan dunyodan o'tgan bo'lsa, jahannamda abadiy qolmaydi. Bir mu'minni gunoh qilishlik bilan kofir demaymiz deb bir qancha matnlarni keltirganlar. Mana shular ularga dalil bo'lish kerak. Matnning o'zi hadis shariflardagi namoz o'qimagan kofir degan jumlani o'zi bilan bir odamni kofir deyishlik to'g'ri emas. Bu kuchi yetmaydi, buning quvvati yetmaydi. Kufrga aloqador masalalarda Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar bor. Hadisi shariflarda bir qancha dalolatlar bor. Bularning mafhumi tushunchasidan kelib chiqadigan bir qancha qoidalar bor. Bu asoslarsiz bir odamni kofir deyishlik, bu masalada shoshqaloqlik qilishlik Ahli Sunna val Jamoaning sifati emas. Noto'g'ri. Xalifalik bormi? Xalifalik yo'q degan odam kofir bo'ladi. Bu ham shoshqaloqlik. Xalifalik haqida Nabi sallallohu alayhi va sallamdan hadis shariflar bor. Mendan keyin xilofat, ya'ni roshid bo'lgan xilofat 30 yil dedilar. Ha, 30 yilda sobit bo'ldi. 30 yildan keyin tugadi xilofat. Roshid xilofat. Bularni ulamolar sanagan. Xilofoi roshidlardan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu 2 yil 2 yarim yil atrofida, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu 10 yildan oshiqroq, Usmon radhiyallohu anhuning ma'lum muddat, Ali radhiyallohu anhu ma'lum muddat, undan keyin İmam Hasan, İmam Husaynlarning Husaynning 6 oylik xilofati bilan 30 yil xilofat tugadi. Bu degani shu bilan tugadi emas. Hadis shariflarning davomi bor. Undan keyin Payg'ambar alayhissalotu vasallam podshohlik, amirlik, tog'utlar, tug'yonga ketganlar, zolimlar haqida aytganlar, amirlar keladi har xil. Podshohlar ichida eng adolatli podshoh islom ummatining ichida Muoviya ibn Sufyan radhiyallohu anhumorga aytiladi. Hazrat Ali'dan keyin u kishi Shomda amirlikni davom ettirganlar, u kishini xalifalik maqomi emas, adolatli podshoh maqomi deb e'lon qilinadi. Ulamolar shuni ta'kidlaydi. Undan keyin o'sha nomi xilofat, xalifalik deb nomlansa-da, nomini xalifalik deb nomlansa-da, bu xalifalik aslida podshohlik, dinastiya, imperiya sifatida davom etgan. Islom ummati masalan Abbosiylar xalifaligi, Umaviylar xalifaligi, Mamlukiylar, Saljuqiylar, Ayyubiylar, Usmoniylar kabi xalifa xalifa deb aytilgan, lekin barchasi amirlik hisoblanadi. Islom ummatini birlashtirishlikka, ya'ni iqtidorni qo'lga olgan amirlik deyiladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam o'sha hadisning davomida aytdilarki, "Summa takunu al-xilofatu" dedilar. Yana
keyin eng oxirida yana xilofat bo'ladi dedilar. Takunu kalimasi xilofatni foili hisoblanadi, ya'ni fe'li hisoblanadi. Xilofat xalifalik foilning fe'lning foili hisoblanadi, ya'ni xalifalik bo'ladi. Bu haqida o'sha keyin eng oxiri yana boshqa rivoyati bor. Ala minhajin nubuva deganlar. Minhajin nubuva degani o'sha haqiqiy payg'ambar alayhissalotu vasallamning qo'yib ketgan asoslariga qurilgan hali xilofat bo'ladi. O'sha xilofatni Imom Mahdi davom ettirishi to'g'risida ulamolar ta'kidlaydilar, chunki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xilofat masalasi ko'tarilganda payg'ambar alayhissalotu vasallam dunyodan o'tdilar. U kishini yuvishdi, kafallashdi, ya o'sha o'rinlariga ko'mish harakati bo'lib turdi. Imom Malik Muvatto'da Ubaydulloh ibn Yahyodan, Ubaydulloh ibn Yahyo, Yahyo ibn Yahyodan, Yahyo ibn Yahyo Imom Malikdan rivoyat qilgan hadis bor. Mana shu hadis Muvatto'da kelgan, balag'a bilan kelgan. Ya'ni bulag'o Imom Malik degan fan bor. Imom Malikni bulag'olari yetib kelishcha, bizga yetib kelishcha deb Madina ahlining ulug'laridan eshitgan gaplarini yiqqanlar. Ibn Abdulbar bulag'olarning deyarli hammasining sanadini sahobalardan topib kelgan. To'rtta bulag'oni topa olmagan. Menimcha bittasi shu. O'shanda aytgan. Nabi sallallohu alayhi vasallam vafot topganlarida janozalari fazdan fazdan o'qilgan. Ya'ni yakka-yakka o'qilgan. Qanday o'qiymiz deyishganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan so'rashgan. Yuqorida keltirgan sanad bo'yicha Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan qanday o'qiymiz payg'ambar alayhissalom dunyodan o'tdilarmi deyishganda o'tdilar deganlar. Qanday o'qiymiz janozani deganda takbir tahlil bilan o'qiymiz, imomsiz o'qiymiz deganlar. İmamsız okulgen. Her bir adam kırıp bitti bittiden okulgen. Oradaki gen de bunu toldurup getirdik. Nime göçüne kakıgen? İhtilaflar var. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam'a canazı kerek mi ozu? Birinci soru. Aslı kereymez. Nime ge? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem günahları keçirilişliki, o kişiye köpçülük şehit bulup güvah buluşlikke ihtiyacı yok zat. Hop. Janozani jamoat bo'lib o'qimaslikka sabab nima desa, joy juda kichkina. Payg'ambar alayhissalom tashqariga chiqarilganlari yo'q, hujra-i saodatda yotibdilar. Shunga kirib bitta-bittadan o'qildi. Endi payg'ambar alayhissalotu vasallamga janoza o'qish, janoza duo ma'nosida. Masalan, biz vafot topsak, bizni haqqimizga duo qilsa, bizdan keyin qolgan kishilarning duosidan biz manfaatlanamiz. Foydalanamiz. Bizga foydasi bor buni. Ummat bizni haqqimizga istig'for aytsa bizga foydasi bor. Nimaga? Gunohlarimiz bor. Kechirilishligidan umidimiz bor. Lekin payg'ambar alayhissalotu vasallamga bu ehtiyoj yo'q. Nimaga unda janoza o'qilgan, salovat salat o'qilgan desa, o'qigan odamga foydasi bor. Ummatga foydasi bor. Biz hozir ham Rasulullohga salovat aytamiz. Alloh taolo aytadiki, İnna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah ve onun malaikeleri Allah peygamberge salavat aytadı. Ya eyyuhallazina amanu sallu aleyhi ve sellimu taslima. Ey iman keltirganlar, sizler ham nabiga peygamberge salatu salam aytinglar deydi. Mana şu salat hodiram aytamiz. Mesela ben Allahümme salli ala Muhammed desem Peygamber aleyhissalatu vesselam'a bunu ihtiyacı yok uzatını. Benim ihtiyacım var. Allah Teala menge 10 te salavat eytedi. Beni günahlarımını keçiredi. Beni mertebemini köteredi. Menge faydası var. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a okulgen cenazeden hem okugellerge faydası var adı. Uzumuzge faydamız var adı. Şunun için sahabeler yekke yekke okuştu. Dafın merasımı doğrusu da ihtilaflar buldu. Bazılar baqiyga dafn qilamiz dedi, ba'zilar boshqa joyga dafn qilamiz dedi. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlari eshitgan nasni aytdilar. Har bir
vafat etken kişi peygamber, yani peygamberler vafat etken joyiga dafn qilinadi. Mana şu Balag'aniyda kelgan İmam Malik Muvatta'da menga yetib kelgan xabarga ko'ra deb katta-katta zotlardan eshitib aytganlar, ovoz eshitilgan. Ovoz. Nabi peygamber yotgan joyga dafn qilinadi. Ana o'sha masalalarda Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xalifalik maqomini qo'lga kiritdilar. O'shanda bitta mashhur gap bor. Buni mutawatir hadislar jumlasiga kiritishadi. Al-xilafatu min Quraysh deganlar. Xalifalik Quraysh'dan bo'ladi. O'sha Madinani ansorlari ichidan ham xalifalikka nomzodlar bor edi. O'sha nomzodlarning nomzodi tushib ketishligiga mana shu hadis dalil bo'lgan. Xilofat Quraysh'dan bo'ladi. O'sha xilofat Payg'ambar alayhisalotu vasallam 30 yil davom etadi degan xilofat shu xilofat. Undan keyin qiyomatga yaqin xilofat qaytadi ala minhajun nubuva degani Quraysh'dan bo'ladigan xilofat qaytadi. İsmi Muhammad bo'ladi, otasining ismi Abdullah bo'ladi, İmam Mahdi bo'ladi u. İmam Mahdi bo'ladi bu odam. Endi bugun o'sha xilofat yo'q, xalifalik yo'q degan odam kofir bo'ladi degan odam shoptala qoqini yibdi aytib qo'ying. Hozir qatta xalifalik bor. Qatta xalifalik bor. Yo'q, xalifalik yo'q hozir. Qatta bo'lsa, qayerda bo'lsa, amirlik, podshohlik har turli bo'lib yotibdi. U o'sha 30 yildan keyin yo'q xilofat. Illa endi keladi. Endi keladigan xilofat bu Hizbut Tahrir aytayotgan xilofat emas. Hizbut Tahrir xilofat masalasini o'zlarining siyosiy maqsadlari uchun slogan qo'yoldi, ya'ni shior qilib ko'tarib oldi xolos. Ularga xilofat kerak emas, ularga shu maqsadlari yo'lida bir shior kerak edi. Ularga shariat, ularga ilmiy asos, Qur'on va sunnatga asoslangan ilmiy yo'nalish kerak emas. Ularga bu maqsad sari oboradigan, ya'ni o'zlarining siyosiy maqsadlarini amalga oshirish yo'lida ishlatiladigan bir shior sifatida ko'tarishda xolos bayroq qilib. O'zlari hayotda shariatni ya'ni bir chekiga otib qo'ygan odamlar. Xizblarning aksariyati benamoz edi bir paytlar. Namoz bizga birinchi muhim emas. Ha, nimaga? Hozir Makka davri. Makka davri deyishardi. Uni qo'yavering, u narsalardan keyin odamlar ta'lim tarbiyadan o'rgandi, ko'pchiligi xizbdan tavba qildi. Har turli voqea bor-da. Bugungi kunda Ukrainada yurgan sharlatan bir musulmon ahli ilmga, bir millatning katta ustozlaridan biriga o'zidan keyin bu ummat uchun 200 ga yaqin manba qoldirgan. Bu millatning tilida dinini o'rganishga sabab bo'lgan katta bir ustozga tuhmat qildi. Tuhmatiga shariat bo'yicha sen xilofatni xohlayotding, i'loyi kalimatullohni xohlayotding, islomning shiori Qur'on va sunnat bilan amal qilaman deyotgan eding. Mana shu tuhmatinga kel, Qur'on va sunnat bilan yechim qilaylik dedik. Nima qildi? Qur'on sunnatni shunday otib ketdi boshqa tomonga qarab. Qur'onni sunnatni oyog'ini ostiga oldida o'zining siyosiy maqsadlari amalga oshirish uchun hamma sharafsizlikni amalga oshirdi. Tuhmatni amalga oshirdi, yolg'onni amalga oshirdi, va'davozlikni amalga oshirdi. Va'da qildi. Men dedi, agar shuni isbotlay olmasam dedi, qaytib jonli muloqotga chiqmayman dedi. Hozirgacha chiqyapti. Birorta gapini isbotlay olgani yo'q. Uning bir qancha da'volari bor edi. Bulardan hali eng oxirini ushlab mana kitobni isbotladim deb qochib ketyapti. To'xtasan, Hazrat Rahimahullohni zonalarga kirib, musulmonlarni azoblashga fatvo bergan degan edik. Shariatni qabul qilasanmi? Shariat senga qilichu faqat boshqalarni chopishga kerakmi qilich? Seni ham chopadi shariat. Ukrainadagi o'sha sharlatanga aytayapman. Seni ham chopadi bu qilich. Qani javob ber, shariat bo'yicha javob ber. Bir musulmonga tuhmat qilding, men u musulmonning merosxo'riman. Nasabda emas, ilmda merosxo'riman. Undan ilm olganman men. Uning sha'nini himoya qilish mening burchim. Men da'vogarman. Qani shariat bo'yicha isbotla, qaysi zonaga kirganlarini isbotla. Keyingi etapda keyingi gaplarni gaplashamiz desak, nima dedi?
Qani shariat kerak degan gapi buni? Bularga shariat kerak emas. O'sha sizga aytayotgan xilofat masalasini osmonga ko'tarayotganlarning ham asl maqsad niyatlarida shariat kerak emas ularga. Ularga bu gaplar orqali islom ummatini monopoliya qilish, islom ummatini boshqarish, ularning ya'ni jaholatidan foydalanib shaxsiy manfaatlarni amalga oshirish maqsadi bor xolos. Xilofat hozir yo'q. Bundan keyin Hizb-i Tahrir jamoasi quradigan xilofat ham bo'lmaydi, unaqa xilofat yo'q. Xilofatni odamlar qurmaydi. Alloh subhanahu va taolo unga munosib ummatni tayyorlaydi va u kishi chiqadi ummat ichidan. Va unga yordamchi imom Mahdiyga yordam beraroq Isa alayhi salatu vasallam nuzul qiladi, tushadi. Mana shu masalalar. Bu gaplarda yana bu inshaalloh buni kesib o'shani Ukrainadagi sharlatanni rasmini qo'yib shariatni da'vo qilasan, shariat bo'yicha javob ber deb yozib shuni birodarlar yozib qo'yinglar YouTube'ga. Uni esdan chiqarmanglar. O'sha paytlarda mana bizdagi Hozir fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun oyatini 2 kun 3 kun oldin bir joyda darsda gapirdim men. Misol tariqasida aytdimki, bir kishi menga aytibdi, siz ahli ilmsiz, deyapti. Men hech qachon hech bir joyda ko'rmagansizlar o'zimni ahli ilmman deb da'vo qilganligimni, lekin o'sha menga e'tiroz bildirayotgan ilmiy gapimizga javob bera olmayotgan odamlar ba'zilari kelib, siz ahli ilmsiz, deyapti. Men aytayapman. Sen meni ahli ilim deb e'tirof qilasanmi? Men o'zimni ahli ilim deb taqdim qilmayapman, lekin sen o'zingdan ko'ra meni shariatni to'g'ri biladi shu odam deysanmi? Sen ha dedi. Demak sen meni shariatni mendan ko'ra yaxshi biladi deb o'ylasang, men aytgan gapga shariat bo'yicha ergashishing kerak. Dalil, dalil fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Misol tariqasida keltirdim. Bu hamma joyda shu. İmamlarımızga borsangiz qiroati sizdan yaxshimi ergashasiz. Halol haromda ergashasiz. Taloq masalasida imomga boryapti-yu. Ergashasiz. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamunni gapirsam Abu Muslim besh barmoqiy hozir ja sharlatanlik qilib o'sha Hizb-ut Tahrir qilgan o'yinni o'ynayapti ekan. Abu Muslimning kimligini men bilaman-u. O'zini musulmon birodarlarini orqasidan sotib İlacı borsa yokatı varışlık uçun satkınlık kılıp kulaklık kılıyetkenliğini video rolikleri tuttu mende. Mini ofisimge varıp mini ofisimliğini bilmeydi. Mini ofisimliğini bilmeydi. Mini bitti yakın ülken yani mini ofisimde turgan baranı aldıga varıp kulaklık kılıyetti. Onu ofisi de böyle yaptı. Onu kimdir de böyle yaptı. Varıp onge satı yaptı Müslümanlarını. O undak bu bundak deyip. Hazretin ailesi hakkı da yapır yaptı. Shunaqa odam ki bu. Chiqib olib endi ahli zikrdan murod Qur'oni Karimda nasroniylar, Tavrot ahllari, ha? Xos sabab bilan nozil bo'lgan ba'zi oyatlar u xosga qaytlanmaydi ba'zi o'rinlarda. Hukmi umumiy bo'ladi. La bi xususiyati sabab. Al ibratu bi umumil lafz. Al ibratu bi umumil lafz la bi xususiyati sabab. Nima degani? Aslida ibrat lafzning umumiyligida. Fas'alu ahla zikr umumiy gap bu. Ahli zikr kim? Qur'oni Karimda zikr degan kalima nimalarga ishlatilgan? Zikr degan kalima bir o'rinda Qur'onga ishlatilgan. Qur'oni Karimda zikr kalimasi bir o'rinda shariatga ishlatilgan. Qur'oni Karimda zikr kalimasi bir o'rinda sharafga ishlatilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sharaflariga ishlatilgan, sunnatga ishlatilgan. Mutlaq hammasini hisoblasangiz, ahli zikr ahli ilmga ishlatiladi. Demak, lafz umumiymi? Lafz umumiy bo'lganligi uchun xususiy sabab bilan Tavrot, Injil ahllariga nozil bo'lgan xususiyat qotib qolmaydi. Umumiy lafz e'tiborda. Ahli zikrdan so'raladi. Abu Muslimdan so'ralmaydi. Hazrat rahimahullohning shogirdiman deb hazratga eng ko'p xiyonat qilgan odam hozirgi kunda Abu Muslim.
Qo'lidan kelganicha hazrat nima degan bo'lsa teskarisini gapirib yuribdi. Tasavvufga toshatyapti, ahli ilmlarga toshatyapti, Zohid Kavsariy rahimahullohni adashganga chiqaryapti, toifaga chiqaryapti. Hazrat rahimahulloh Zohid Kavsariyga o'xshagan zotlarni ustoz degan. Hazratni ustozlarga toshatyapti. O'rni kelsa hazratga ham toshatib qo'yaveradi, farqi yo'q unga. Shuning uchun ahli zikrdan so'ralishi to'g'risidagi hozirgi bo'layotgan har xil montaj shantajlarga e'tibor bermanglar. Men o'zimni ahli zikrman, mendan so'rang demoqchi emasman. Men misol tariqasida menga siz ahli ilmsiz degan odamni o'zini gapiga yarasha javob berdim. Agar meni ahli ilm deb bilsang, meni shaxsiy gapim emas, ilmdan aytgan gapimga ergash demoqchi bo'lgan edim. Demak, umumiy gap shu. Halifalik minhajun nubuva asosida qiyomatga yaqin bo'ladi. İmam Mahdi tushadilar. Ungacha har turli bunga o'xshagan o'sha Herman van Deri tariqatida yurgan Abu Muslimlarga ehtiyot bo'lavoringlar. Abu Muslimlarning taktikasi Herman van Deri taktikasi. O'zini musulmonlar ichida taqvodor ko'rsatadi, qilayotgan ishi hammasi Herman van Deri taktikasi. Men Abu Muslimni kofir demayman, lekin qilayotgan ishi taktik jihatdan o'shalarning ishi. Ularga e'tibor bermaysiz. Sizni savolingizga ancha uzun javob berdim. Ancha javoblar bo'ldi. Xo'p.